Un día empezamos yo con los calambres de ayer. Cupchillo te trupte mío, ¿qué estás hablando? Cupchillo de cola. Ama ya, ¿qué Şengi vaktiyle kop olmasak tez olarak gelirse. Sileyen barık kula digen şeyle var. Ha, bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Kadirli içtimai tarmak da bizlerini küzet yetken yavru dost braderler. Bu Ali dergah kop İslam'ın hizmetçilerini yetiştirip çıkarken Toshkent İslam İnstitutu birinci kurs talebeleri Allah Subhanahu ve Teala bugünkü sohbetimizni ham manfaatli kılsın, kalbimizge samimiyet, ihlasını indirsin, dilimizden çıkardığın geplerde hata, nuksan, yalgandan Allah Teala bizlerini özü himaye kılsın. Mavzu, erkin mavzu sohbet kılamız. Erkin mavzu degen de, özü talebe ilimler, talebe ilimlerge muhum mavzu ilim özü. İlim alış birlemçi vazifemiz hesaplanadı. Başka her kanday ihtiyacılar ikinci derecede uçuş gerek. Yani talebe ilimge yöneltiriş gerek. Karın toydursanız ham uşanın kuvvetini ilimge sarflaş gerek. Hula biraz dam alaman deseyiz ham, uşu uykudan alingen dam kuvvetini, neşatını, din, şeriat ilimlerini organişge. Yani bu cayda şu ilim organi yapmız, şunge sarflaşımız gerek, hergiz gafil kalmasligimiz gerek, bir itibar kalmasligimiz gerek. Sebebi Allah Subhanahu wa Taala kıyamet günü de her bir nimetten soruyla. Vaqt ne'matidan so'raydi. İlim ne'matidan so'raydi. Bu sharoitlardan albatta so'raydi. Nima qilgansan deydi. Ana shu savollarga javob berish ma'nosida ehtiyot choramiz o'laroq ilimga e'tibor qaratishimiz kerak. Islom ilim deydi. Buni hammamiz bilamiz, o'qigan sari, o'rgangan sari yanada chuqurroq his qilib boramiz. Chunki ilimsiz hech narsa bo'lmaydi. Nima? Çünmadım. Biz koşamız mı? Daha kırıştı mı hamma? Ha, o kilayı işte bir kırıştı. Ha, buldu. Yaş. Buldu. Biz yürüyemiz mi? Biz de joyumuz uzgardı. Nafçet bu sohbet kılıyı tutuyorduk. Biz de konak otadıken bulduk. Burası sabır kılamız indi. Bu çuvalımız hazır. Bismillah. Bu bizi İslam Ali dergahımızın masjidi. Bu da cuma ham okuladı. İlgar bir eski holat bo'lardi. Bu yerga mana yaxshi ta'mir, hasimon ta'mir qilingandi, ta'mir qilingan. Buni gilamini bir yaxshi xolis birodarimiz sol bergandilar. Alloh rahmat qilsin, o'tib ketdi u kishi. Biz bu yerda unda o'qiyirdik. Ya'ni bu masjid ta'mir qilingan paytida. O'sha mahadimizni binosi. Bu yerga binoyimiz, talabalarimiz. Hammalari ilmga chanqoq talabalar. Teşekkür ederim. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Bir yakıyor hemize. İkinci kurslardan cay almıştık. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Bismillah. Bu zaman masaya kırık mı ziyana? Bana ziyana da mı? Kediye. Bismillah. Xo'p, ilm haqida gapirayotgandik. Ilmni mas'uliyati, ilmni ahamiyati to'g'risida. Buni ko'p gapirilgan barcha kitoblarimiz, ulamolarimizning asarlariga qarasak, ilmga alohida bob ajratadi. Albatta amal qilishlikni da'vosi ma'qul gap. Ahli ilmga qaratilgan gap bu. Bir ilmni o'rganayotgan odam shu ilmga amal qilaman degan niyat bilan o'rganish kerak. Aslida to'g'ri bu. Lekin hargiz
ilmni qabul qilmaslik uchun avval san amal qoval degan bahona bilan ilmning ahamiyatini pastga tushiradiganlarning safida bo'lmaslik kerak. Sen ilminga amal qoval degan gap birovga aytiladigan gap emas. İlimge amal kıl degen gap her bir şahsının özüge aytile degen gap birinci. Keyin gapingiz o'tadigan o'sha ishning ahamiyatini yaxshi biladigan odamga aytasiz albatta. İlminge amal kıl, qo'lingizdagi shogirdingizga, farzandingizga, aka-uka, yaqin birodaringizga aytasiz, gap yo'q. Lekin bir ilim haqida gapirsangiz, shayton ham ilimli bo'lgan. Sen oldin amal qilgin degan da'vo bilan o'sha ilmiy gapni ahamiyatini tushirishga urinadiganlarni safida bo'lmasligimiz kerak. Vaholanki, shayton ilmli bo'lgan degan gap islom asoslarining birortasida rivoyat qilinmagan. Birorta hadis yo'q. Musnad bo'lgan, payg'ambar alayhissalotu vasallamdan qilingan rivoyat yo'q. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shayton ilmli bo'lgan edi degan rivoyatlar yo'q. Sahih hadis yo'q naqa. Ibn Abbosdan qilingan rivoyat bor. Bunga o'xshagan rivoyatlarning aksarini Kabul Ahbor radhiyallohu anhu rivoyat qilganlar. U kishi ahli kitoblarni ilmini bilardilar. Musulmon bo'lganlaridan keyin ulardagi hikoyalarni, rivoyatlarni aytardilar. Ko'p tafsir kitoblarimizda bu kirib qolgan. Lekin tagini surishtirsangiz, musnad emas, ya'ni sanadi yo'q. Marfu emas, Rasulullohga ko'tarilmagan. Farazan deylik, xo'p, shayton ilmli bo'lgan. Nisbatan kimgadir, masalan, qaysidir farishtalardan ko'ra ilmiy salohiyati bo'lgan. Lekin odamdan ilmli bo'lmagan. Ya'ni shaytonning shayton bo'lishligiga sabab uni ilmliligi emas. Ilmning ahamiyatini pastga urishlik uchun bahona qiladiganlarning gapi bu. Siz biz mana shu dargohda o'tirib ilm olyapmizmi? Mana shunaqangi suhbatlarga, shunaqangi raddiya inkorchilarga ro'baro bo'lamiz ertaga. O'sha maydonga chiqqaningizda yaxshi bilib olingki, shayton ham ilmli bo'lgan degan odamlarning aksari, 90% dan ko'pi o'zi ilmga qarshi odamlar. Ularni amali ham yo'q aslida. Lekin ilmni olmaslik uchun bahona sifatida bu kalimani yoddan aytishadi. Buni Kant nazariyasi bor, falsafada aytiladi buni, a priori nazariyasi deydi. O'zi botil tushuncha, lekin botilni haq deb qabul qilib olishgan. Bo'ldi. Uni sen botil desangiz, siz ustidan kulishadi, ya? Buni hamma aytyapti-ku deydi. Hammani aytayotgani haq bo'lmaydi. Bizga dalil keltir. Bu a priori deydi. Kant nazariyasi shunaqa deydi. Endi farazan deylik, shayton haqiqatda ilmli bo'lgan, kimgadir nisbatan. Lekin o'sha rivoyatni qilgan Ibn Abbos radhiyallohu anhu, o'sha rivoyatni qilgan Kabul Ahbor radhiyallohu anhu shaytonning amalli bo'lgan deb aytgan. Yer yuzida sajda qilmagan joyi yo'q shaytonda. O'sha rivoyatga ko'ra shaytonning darajasi o'sha maloikalar darajasiga ko'tarilishiga sabab ilm emas. Amali bo'lgan. Amaliga g'urur bo'lgan. Ibodatni shu darajada qilganki, sekin-sekin darajasi ko'tarilib, farishtalarning orasiga kirgan. O'sha rivoyatga ko'ra, ular dalil qilyotgan rivoyatga ko'ra, nimaga yarmini olib, yarmini tashlab olishadi? Yahudiylarning uslubi bu. Afatu'minuna bi ba'dil kitobi va takfuruna bi ba'd. Kitobning ba'zisiga iymon keltirib, ba'zisini kufr keltirasizlar. Dalilni keltirganingizdan keyin hammasini keltirmaysizmi? Demak, maqsad nima bo'lyapti? Maqsad ilmni ahamiyatiga zarba berish. Sizni ilmiy gapingizni obro'sini tushirish. Shaxsiy adovatiga din niqobini kiydirish. Dindor qilib ko'rsatish. Amal qilmaysanmi deyish. Bu noto'g'ri mantiq. Ikkinchi noto'g'ri mantiq nima? Ilm o'qigan bilan foyda yo'q, amal qilish kerak degan odam nimaga amal qiladi ilm o'qimay? Mana ilm o'qimayapti. Nimaga amal qiladi? Amal qilish uchun ham ilm kerak-ku. Bir odam kechasi bilan namoz o'qib chiqdi. Ertalabgacha peshonalari qavarib ketdi. Lekin betahorat o'qidi. Nima bo'ladi? Bilmadi tahoratsiz o'qish namoz bo'lmasligini. Ixlosiga yarasha u bilmaganligi uchun bir narsa savobi bo'lar, lekin namozi namoz emas uni, qazosini o'qish kerak. Ilmga
amal qilishlik uchun ham nima kerak? Ilm kerak. Undan tashqari ilm o'qish ham amal sirasidan kiradi. Xo'p, ilm o'qimayotganlarni biz beamallikda ayblashga haqqimiz bormi ularni singari? Bor demak. Chunki ilm o'qishlikka targ'ib bor, buyruq bor. Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan ochiq oydin hadis bor. Talabul ilm faridatun ala kulli muslim. Bu hadisni ikki xil matn bor, ikkinchi xil matndagi qo'shilgan qismi zaif deydi ulamolar, ba'zilari uchinchi qismi bor. Utlubul ilma wala bisin bor. Bu mavzu hadis. Bu hadis Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga tegishli emas deydi. Buni katta-katta tarjih ulamolar aytadi. Ya'ni jarh ta'dil ulamolar. Shuning uchun ilmga buyruq bor. Ilm o'qi degan gap unga o'sha ilm o'qishga kirgan odam amal qilayotgan bo'ladi. Ilm o'qma o'qigandan ko'ra amal qilish kerak deyotgan odam demak birinchi o'rinda o'zi amal qilmayapti. Ilm o'qish kerak. Nima bo'lgan taqdirda? Endi 4-5 xulosa ahli sunna val jamoaning kelishgan shia toifalaridan farqi, ya'ni shialikni tanqidi bor bizning shar'iy e'tiqod aqidamiz maslagimizda. Shialarda bir qancha yo'ldan ozish bor. Tug'yon bor, tafrit bor, ifrot bor. Shialarning aqidalarini o'rganib o'qib borsangiz ko'rasiz. Shulardan bittasi nima? Mahdiylik mavzusi, imomlik mavzusi. Shialarda iymon kalimasi ikkita kalima bilan sobit bo'lmaydi. Ularda la ilaha illalloh, Muhammad rasululloh, Aliyun valiyulloh deyish kerak. Alini imomligini tasdiqlashing kerak. Abu Bakr, Umar, Usmonlar Aliga zulm qildi deyishing kerak. Haddan oshganlari 3-chi kalimadan keyin 4-chisiga iymon keltirish uchun, ular shia bo'lib iymon keltirish uchun 4-chisiga Umarni, Usmonni, Oyishani so'kishing kerak deydi. Haqorat qilishlik bilan iymonni sobitligini isbotlaydi ular shialikda. Ana shu imomatlikda nima deydi? 12 ta imom bor deydi ular. 12 ta imom xuddi nabiylardek ma'sum deydi. Xato qilishi mumkin emas, gunoh qilishi mumkin emas. Ularning har bir amali vahiyga quvvatlangan bo'ladi deydi. Mana shu ahli sunna val jamoaning bilan kelishmagan, ularning e'tiqodiga zid bo'lgan holat. Mana bu da'voni qilayotganlar, har bir imomlarimizdan, ahli ilmlarimizdan, peshvolarimizdan timirskilab tirnoq ostidan kir qidirayotganlarning da'vosida shialik bor. Sen pok bo'lishing kerak deydi. Sen hech xato qilmasliging kerak deydi. Sen imommisan deydi, ahli ilmmisan, da'vat qilyapsanmi odamlardan, sen nima xato qilyapsan deydi. Insoniy g'arizani, shaxsiy ahli sunna val jamoaning aqidasiga shaxsiy tushunchasini hokim qilmoqchi bo'ladi. Mana shu fikrlarni biz shakllantirishimiz kerak, ilm asosida o'rganib borishimiz kerak. Hargiz bularga mag'lub bo'lmaslik kerak. Chunki islom ummatini yuksaklikka ko'targan narsa ilm. Islom ummatining yuksaklikdan pastga tushirgan narsa jaholat. Qaysi davrlarda islom ummatining kuch-quvvatiga qarasangiz, ilm bilan bo'lgan. Al-ilmu izzul dunyo va sharaful oxira. Dunyoning quvvati, azizlik quvvat bu, kuch. Dunyoning quvvati ilmda. Bu hadisdagi, bu jumladagi dunyoning quvvati ilmda degan gapdagi ilm mutlaq ishlatiladi. Faqat aqida, fiqh iborasiga emas. Hozir dunyoda qaysi soha bo'yicha, kommunikatsiya texnologiya bo'lsin, IT texnologiyalar, raqamli texnologiyalar, hamma qaysi soha bo'lishidan qat'i nazar. Hatto dehqonchilik bo'lsin, hatto jang qurollari sohasi bo'lsin. Kimning ilmiy salohiyati kuchli bo'lsa, o'sha davlat kuchli. Demak, ilmni quvvat ekanligiga soya tushirmasligimiz kerak. O'sha ustida o'tirib biz hozir haligi xazinaning ustida o'tirgan odamlar ekanimizni yana bir ta'kidlab qo'yishimiz kerak. Va alaykum assalom. Shuni bilishimiz kerak. Sizlarga endi ko'p gapirib o'tirmayin. Savol-javoblar tomonga o'tsak,
erkinroq mavzu bo'ladi. Kimda nima savol bor? Bismillah. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Bilasiz, shu shiyalarni asl o'sha boshlanish paydo bo'lishligi yahudiylarni hissasi bor. Yahudiylar sanab bo'lgan. Ya'ni katta fitnalardan. Hozirda ham o'sha shiyalarni qilayotgan siyosatlar, har xil fitnalarda hozirda ham yahudiylar o'zi boshqoshmi yoki o'zi o'sha boshlab bergan bilan o'sha haligacha o'shalar o'sha fitnani ichidan. Ya'niki hozir ham aralashyapti. O'zi shiyalik o'sha islomga muxolif bo'lgan islom dushmanlarining eng katta yutuqlaridan biri deb e'tirof qilinadi butun dunyoda. Nima uchun desa, aslida shiyalik diniy maslak bo'lib boshlangan, siyosiy maslak bo'lib davom etgan. Diniy maslak bo'lib boshlangan paytida islom ummati shiyalarning tarafida bo'lgan. Hamma shiya bo'lgan. Ya'ni shiyalikni men qo'pol ma'nosini aytmayapman, hamma Ahli Baytning tarafida bo'lgan. Ahli Baytga zulm qilingan. O'sha Yazid, Imom Hasan, Imom Husaynlarga bo'lgan suyuqaslarning ishtirokchilari, Yazidiylar, ya'ni men hozir Yazidi deganda sifatni aytayapman, millat emas. Yazidi sifatga ega bo'lgan odamlarga qarshi bo'lgan ummat. Sahobalar davrida hattoki, "Oy, noto'g'ri chiqyapsiz, bormang Imom Hasanga, Imom Husaynga chiqmang. Noto'g'ri baribir ular sizni o'ldiradi." Ular xiyonat qiladi deganda yo'q, men chiqmasam qiyomatgacha botirga qarshi chiqadigan, zolimga qarshi chiqadigan odam qolmaydi. Shuning uchun chiqaman deganlar, chiqqanlar natijasida halok bo'lganlar, shahid bo'lganlar. Boshida shunaqa bo'lgan. Hatto mana Ibn Hajar Asqaloniyni Fathul Boriyda Imom Buxoriyning roviylari ichida shi'a roviylar borligini aytgan. Shi'alikni demak nima deb tushunish kerak? Dastlabki shi'alik u sof bo'lgan. Sof mazlum tarafda turish, zolimga qarshi tik turib berish, zolim tarafga o'tmaslik. Imom Abu Hanifa ham bu ma'noda shi'a bo'lgan. Shi'a deb ta'na qilishgan o'z davrlarida. Chunki u kishi o'zlarining davrlaridagi xalifaning o'rniga ahli baytdan bo'lgan bir zotni xalifa bo'lishligini xohlagan. Siyosiy maqsadi, siyosiy tushunchasi shu bo'lgan. Hozir ham odamlarning siyosiy tushunchasi bor-ku. Amerika kuchli, Rossiya kuchli, uni quvvati unda, buni quvvati bunda deydi. Shunga o'xshagan o'sha paytdagi siyosiy tushuncha bo'lgan. Lekin Abu Hanifaning mazhablarining asosi o'sha qurol bilan xilofatga qarshi, riosatga qarshi chiqishlikni man qiladi. Mana shu joyda chalkashtirishadi. Ya'ni bundan foydalanmoqchi bo'lganlar Abu Hanifa ham o'zining davridagi Abbosiylarga qarshi chiqqan-ku deb bunaqa loyiqalatishga urinishadi. Yo'q, u siyosiy qarash u. Siyosiy qarash din hisoblanmaydi. Hamma ahli ilmlarning tushunchasi bo'lishi mumkin, siyosiy qarashi bo'lishi mumkin. Mana zamonimizda ham bo'lgan bu. Ko'pchilikning fikri chalg'iydi. Nimaga Ramazon Butiyga Yusuf Qarzoviy qarshi gapirgan? Javobi shu, mana mana shu. Zolim. U buni qarshi gapirib, u bunga qarshi chiqib, u buni aytganiga kirmagan. Nimaga ahli ilmlar o'rtasida bunaqa desa, eng to'g'ri javob shu. U siyosiy qarashlar. Siyosiy qarashlar din hisoblanmaydi, tushundingizmi? Siyosiy qarashi bo'ladi ularni o'zini. Chunki Yusuf Qarzoviy hafizahulloh o'zining mamlakatdan har doim quvilgan kishi, mazlum bo'lgan kishi, mamlakatiga kira olmagan, qidiruv e'lon qilingan, hatto ba'zi joylarda o'lim hukmi, abadiy qamoq hukmlarigacha olgan odam. Bu odamning hayot tarzi, yashash saviyasi, ya'ni yashash sharoiti mana shunday siyosiy fikrga borishlikka undaydi. Butun ummat lekin u kishini singari fikrlashlikka majbur bo'lmaydi. Biz ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh shunaqa derdilar. Siyosiy qarashlar bular. Dunyoning har bir davrida, har bir makonda bunga o'xshagan narsalar bo'lgan. Abu Hanifa bilan o'z davrlarida Avzoiyning o'rtalaridagi muxolifat, misol uchun Imom Malik bilan boshqa ulamolarning o'rtasida, Imom Shofiiy bilan Misrda bo'lgan muammolar, Imom Ahmad ibn Hanbal bilan ba'zi zohiriylarning o'rtasidagi muammolar bo'lgan. Imom Buxoriyni bu Ximisga borganlardagi problemalarini bilasizlar. Imom Muslim umuman Imom Buxoriyni o'zlariga ustoz desalarida hadis olmaganlar. Hadis rivoyat qilmaganlar, Muslimda rivoyat yo'q.
Şunu tanqid qilib ko'taramizmi? Yo'q. Buni nima deymiz? Ularning siyosiy qarashlari. O'zlarining din emas bu. Siyosiy qarashlari va har bir insonning siyosiy qarashga haqqi bor. Shiyalik ham xuddi shunaqa bo'lgan. Boshlanishida sof mazlum tarafda turish maqsadi bilan boshlangan. Keyinchalik mazlumlardan o'ta nafrat hosil bo'ladi-yu. O'sha nafratdan qurol yasaladi. Qanday qilib nafratni siyosiylashtirib. O'zi mazlum bo'lgan, zolimdan kaltak yegan bo'ldi. Bunga tushuntirib bo'lmaydi endi. Bo'pti, sen kaltak yeysan, bo'pti. Butun ummat seni oldingda turib olib, sen bilan birga mazlum bo'lishga majbur emas-ku. Boshqa ummat o'sha zolim bilan shar'iy nuqtai nazarda musulmonlarning manfaati uchun kelishib, ba'zi ishlarni qilishga haqqi bormi? Tarixda bo'lganmi? Sahobalar qilganmi shu ishni? Hajjochi zolimning atrofida qancha sahobalar indimasdan turishganmi? Dalillari ko'p bormi? Ha. Desa, ana nafrat bilan sug'orilgan. Kaltakni men yeganman, sen yemagansan. Sen gapingni gapirmay tur deb nafrat bilan siyosiylashib, o'sha Abdulloh ibn Sabani da'vatlari bilan shakllanib, jaholat, mutaassiblik bilan shiyalikning rofizaligi o'sib chiqqan. Ular faqat nafrat ustiga, haqorat ustiga, tuhmat ustiga qurilgan. Dastlab payg'ambar alayhi salatu vasallamning eng ishongan sahobalarini jarh qilib, ya'ni bular bo'lmagan odamlar, murtad bo'lgan odamlar, Qur'oni Karimda, hadis shariflarda sendan keyin bularning nima qilganini bilmaysan-ku deb Alloh subhanahu taolo payg'ambar alayhi salomga aytadi. Siz bilmaysiz sizdan keyin bular murtad bo'lib ketganligini deb umumiy ma'nodagi gapni sahobalarga burishgan shiyalar. Ya'ni murtad bo'lib ketgan sahobalarni ko'p degan. Xulli degani alohida kitob yozgan. Minhajul karoma fi isbatil imama degan. Imomatlikni isbot qilishdagi karomat manhaji degan. 4 jildlik. Bu kitobda 100 mingga yaqin sahobani kofir qilgan. Kofir bular degan. Endi shunda oddiy yozib qo'ymagan u kitobni ko'rgan odam o'sha davrda, o'zining davrida. Kitobni ko'rgan odam ta'sirlanadigan darajada yozgan. Imom Nadoviyni guvohliklari bor. Aytadilarki, shu Xullining mana shu kitobi 50 yil raddiya yozilmasdan xalq ichida tarqaganda edi, yer yuzida ahli sunna qolmasdi degan. Hamma shiyalashib ketardi degan. Yomon yozgan. Kitob bir ko'rsangiz, haqiqatda mantiq, falsafa bilan yozgan. Insonlarni dalillarni keltirgan. Qur'oni Karimda Oysha onamiz haqida kelgan oyatlarning hammasini Fatima onamizga burgan. Subhanaka hada buhtanun azima Hazrat Ali aytgan, Umar aytmagan degan. Subhanaka hada buhtanun azim bu Oysha haqida emas, Fatima haqida degan. Fatima Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bilan bo'lgan o'rtalardagi gap, turli gaplar, xullas shunga o'xshagan narsalarni degan. Ana shu odamlarni nafratidan foydalanib, ularni siyosiylashtirishlikka xizmat qilgan. Natijada shiyalik alohida partiya bo'lib ajralib chiqqan. Partiya. Partiya nima bu? Siyosiy maslak, siyosat. Muxolif islom ummatining ichida siyosiy maqsadda muxolifat. Mazhablar o'rtasidagi muxolifat emas, bilamiz-a ularni. Ularning o'rtasidagi xilof, ularning o'rtasidagi ixtilof, bular matn ko'taradigan ixtiloflar. Matnda kelgan ma'noning unusi ham bor, bunusi ham bor. Matnda kelayotgan hadislarning ba'zilari mursal, Abu Hanifa uni dalil deydi, Imom Shofiy dalil emas deydi. Imom Malik uni dalil emas deydi. Imom Shofiy 3 shart qo'yadi. Shart topilmasa dalil emas deydi. Mana shu asoslar bilan ular o'rtasida matnlarning ustida ilmiy ixtilof bor. Lekin shiyalikda yo'q. Ali imom bo'lishi kerak edi. Abu Bakr aldadi, sotib oldi. Ali bay'atga borgani yo'q. Fatima bay'at qilgani yo'q. Abu Bakrga. O'sha yer talashgan paytida Fatimani Umar kelib urdi, o'sha urgandan keyin qovurg'asi sinib, o'shandan keyin o'ldi degan. O'qisangiz dahshatga tushasiz. Mana shu bilan siyosiylashtirishga. Aholanki ahli sunna bunga javob beradi. Hazrat Ali o'sha janoza bilan mashg'ul bo'lib qolganlar. Payg'ambar alayhisalom Fatima onamizga mendan keyin eng yaqin san borasan deganlar.
o'shani oqibatida og'ir istirob, ya'ni bir kishidan, eng yaqiningizdan ajraganingizdagi betoblikka tushib, shu bilan vafot topganlar. Unaqa hech hazrati Umar u kishini urib qovurg'ani sindirib qo'ymagan. Yolg'on, tuhmat hammasi. Ana shu siyosiylikdan yahudi jamoasi foydalangan. Yahudiylar payg'ambar alayhisolatu vasallamni tirikliklarida ya assalomu alaykum bilan boshlashgan. O'lim tilayman senga deb. O'sha muxolifat shu. Payg'ambar alayhisolam va alayka derdilar. Sallarga deb qo'yardilar misol uchun. Siyosatga siyosat bilan javob berardilar. Keyin asta-asta zaharlashga o'tishdi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning vafotlarining sababi o'sha zahar edi. Yahudiy xotinni zaharlagan narsasidan o'tdilar, boshlari og'rib o'tdi. 9-da yahudiyni olib kelib, Abdurroh ibn Salomni musulmonligi to'g'risida guvohlikka chaqirdilar. Abdurroh ibn Salom haqida nima deysizlar? Sayyidimiz, uning dadasi sayyidimizning sayyidi, u sayyidimizning sayyidisining dadasi bo'lgan qir maqtashdi. Shunda chiqib turman musulmon bo'ldim, sizlar ham musulmon bo'linglar deganda, sen badbaxsan, sen dadang ham badbaxdi, sen dadangning dadasi ham badbaxdi deb chiqib ketgan. Yahudiylarning muxolifati bu chiqib ketayotgan yahudiylarni Rasululloh aytganlarki, agar shular musulmon bo'lganda edi, yer yuzida kofir qolmasdi deganlar. Bu nima degani? U ular hozirgacha hamma intriga, hamma o'yin hunarlarining tashkilotchi sifatida qatnashayotgan o'sha 10 talik bor. Shialik o'sha 10 talikning mevalaridan biri. Amerika Eronga qarshiga o'xshab ko'rinaveradi. Bilasizmi nimaga? Aslida kerak u. Eng yaxshi qo'shtirnoq ichidagi hamkori u. Chunki doim musulmonlar orasida muammo qilishlik uchun tayyor davlat. O'sha ishi chiqqan paytida kim edi? Muxtor Shinqitiymi? Zamonamizning mutafakkir ulamolaridan bittasi aytgan edi. Salohiddin Kaftarumi aytgan ediki, hozir yer yuzida ikkita katta yolg'on bor. Bittasi Eron islom davlati, ikkinchisi Iroq va Shom islom davlati. Bular musulmonlar tarafidan, musulmonlarning xayrixohligi jamoasi tarafidan siyosiy ma'noda tuzilgan davlat emas. Davlatchilik bunaqa emas, bular hammasi qasd bilan o'shalarni musulmonlarning o'rtasini buzish uchun qilingan katta-katta kuchlarning urinishi. Diplomatik aloqalarimiz bor. Bizga masalan xiyonat qilmasa, biz ularni xoin demaymiz, ya'ni bizning muomalalarimizda o'zimizning mamlakat musulmon xalq sifatida. Lekin yolg'on davlat. Yolg'on davlat juda katta xiyonat ustiga qurilgan. U o'sha Xomeini Yevropaga qochib ketib, uni kuchi bilan kelib shohni ag'dargan, hammasi siyosiy o'yinlar. Xullas, umumiy xulosada nima qilamiz? Shialikning dastlab sof aqida tushunchadagi shialik tushunchasi u islom din o'sha. Ya'ni ahli baytni nima qilishimiz kerak? Hurmat qilishimiz kerak. Boshqalardan ko'ra fazilatli e'tibor qaratishimiz kerak. Ularni zakotga muhtoj qilib qo'ymasligimiz kerak. Doim ularga xayriya holidan xabar olib turishimiz kerak. Ummatning vazifasi. Ahli bayt zakot yemaydi shuning uchun. Bu ummatning vazifasi. Biz ham shuni Alini biz ajratmaymizmi? Ajratmaymiz. Ahli jannat deymizmi? Ahli jannat deymiz. Xilofat sirasida 4-chi o'rinda turibdi. Voqealik shumi? Voqealik shu. Ulamolar ummat shuni hech kim janjal qilmadi o'sha paytda? Yo'q. Janjalni kim qildi? Xavorijlar qildi. O'sha paytning dini diniy ilmdan saviyasi past odamlar qildi aslida. Abdulloh ibn Sabaga aldanganlar ham shular. O'sha Abdurrahmon ibn Muljimlar ham shular. Qur'onni o'qiydi, oyatlarni biladi, ilmning maqsadini bilmaydi. Asl Imom Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytadilarki, xavorijiylikning eng katta muammosi ulug' narsalarni past sanash, past narsalarni ulug' sanash. Ahamiyatli narsalarni e'tiborsiz, e'tiborsiz narsalarni ahamiyatli sanash. Ahli kuffor uchun nozil bo'lgan oyatlarni ahli islomga tatbiq qilish. Yaxshi e'tibor qilib o'rgansangiz, o'qisangiz, bugungi kunimizda ularning misollari, tariqalarini ko'rishimiz mumkin. Umumiy ma'noda shiyalik haqida ko'p gapirish mumkin. Men qisqaroq xulosani aytayapman. Hozir ham ularning mana shu holatdagi ishtirokidan, davlat sifatida turib musulmonlarga muammo, problema tug'dirishidan
foydalanayotganlar bormi? Bor. Voqelikda bitta misol keltiraman, shu bizga kifoya. Xo'p, 9-sentyabrda portlash bo'ldi Amerikada. Ikkita binoni 2001-da ag'darishdi. Bu fitna nazariyalari deyiladi. Komplot teoriyalari. Ya'ni uni kim portlatgani to'g'risida aniq, ochiq, oydin dalillar hali taqdim qilingani yo'q. Nima uchun portlatilgani to'g'risida rasmiy ma'noda bayonotlar yo'q. Lekin voqealikda nima? Ikkita bino portlagandan keyin ikkita davlat qo'lga olindi. Bittasi Afg'oniston, ikkinchisi Iroq. Iroqning bahonasi nima edi? Iroqda ahli sunnalar edi. Saddam iqtidorida. Saddam zolimdir. Saddam nima deb haqorat qilgan, undan kaltak yegan, mazlum bo'lgan odamlar nima desa desin, lekin ahli sunna val jamoa edi. O'shaning o'shatda turishligi juda ko'p atrofidagi davlatlarga sergak torttirardi. Qurolli kuchi o'sha o'rta sharqda qurolli kuchda 3-4 ta davlat bor edi, eng kuchliklari. Bittasi Misr, ikkinchisi Iroq, uchinchisi Suriya, to'rtinchisi Turkiya. Mana shu davlatlar eng qurolli kuch ma'nosida musulmon profilidagi xalqlarning liderlari edi. Shularni bahonasida ikkita binoni portlatishda kirib kelishdi. Kirib kelib nima deyishdi? Butun ommaga aytish kerak ediki, saylov qilamiz, demokratik yo'l bilan bu Saddamni ag'daramiz. Saddam diktator. Diktator deb o'sha paytda hozirgi sayrayotgan internetda o'tirib olib o'zini juda zolimga qarshi qilib ko'rsatayotganlar roza talashgan. U zolim bu, buti kofir, falonchi undoq mundoq qilishib roza talashgan. Bu benomuslar, nomard odamlar. Qilgan ishining xatoligini ko'rib turib ham tan olib uzr so'ramaydi. Lekin alhamdulillah uzr so'raganlar bor. O'sha paytdagi shunaqa bahslarda xato qilib qo'yib, keyin uzr so'rab noto'g'ri qilgan ekanmiz. Sizlar aytgan gap, ahli ilmlar, ya'ni ustozlarimizni gapini gapirganmiz biz ham o'sha paytda. Gapi to'g'ri ekan deganlar bor. Lekin hali ham o'sha xatosini davom ettirib, endi hadafni boshqa yoqqa burib olib, endi boshqani zolim, kofir, murtad deb o'tirishibdi. Murtad buni murtad deyishdi, musulmonlarni ichiga murtad degan gap tarqattirishdi. Shi'alarni gijgijlashdi. Xullas, Iroqda bahona bilan ximiyaviy qurol bor ekan qilishdi. Diktatorni ag'dartirishdi. Haykalini o'zini Iroq xalqining shaxsiga ag'dartirishdi. O'sha shaxs yaqinda chiqib yig'lab gapirdi. YouTube'da turibdi. Ko'ringlar shu odamning gapini. Men dedi, Amerika kirib kelgan paytida yaxshi bo'ladi endi. Mana diktatordan qutuldik, zolimdan qutuldik. Endi zo'r bo'ladi deb katta umidlar bilan chiqib, o'sha haykalni oyog'ini sindirib ag'darganman. Lekin kundan kun o'tgan sari battar bo'lib bordi. Hozir deyapdi, yig'lab gapiryapti. Hozir nomusimga tegilgandek his qilyapman deyapti. Millatini xalqining ichidan chiqib bu ishni qilish oqibati yaxshilikka olib kelmaydi. Buni ko'rdi, odamlar ko'rdi, yashab ichida. Keyin nima bo'ldi? Keyin saylov bo'ldi. Olib tashlagandan keyin saylov bo'ladi-yu. Saylovda shi'alardan nomzod qo'yilgan, ahli sunnalardan nomzod qo'yilgan. Shi'alarning u joydagi proporsiyasi kam. 10-15%ga boradi. Saylovda tabiiyki ahli sunna yutib chiqdi. Birinchi saylov yutib chiqqan ahli sunna. Shunda saylovda yutib chiqqan odamlarni oldiga kelishib nomzodingni ol, boshqatdan qilamiz deb qo'rqitishgan. Boshqatdan nima qaraqa qilishdi? Endi shi'a sunni qilmaymiz. Endi nima qilamiz? Xalqlar, millatlar aloqa qilamiz degan. Arablar aloqada, kurdlar aloqada, lazlar aloqada, turklar aloqada, mana shunaqa qilib alohida alohida tatarlar bor ekan, o'tta turkmanlar bor ekan. Alohida alohida qilganda bu millat o'laroq shi'alarni millat qilib qildi. Keyin o'sha bittasini qo'yishdi. Kim foydalanyapti? O'tta saylovni Iroqni yiqitgan kim? Amerika. O'tta saylovlarga mudohala qilgan, ichki ishga aralashgan kim? Ular. Siyosiy qarashlarimiz bu. Rasmiy ma'lumot emas, lekin men siyosiy ongimiz osishligi uchun ba'zi misollarni keltiryapman. Saylovda ahli sunna yutgan edi Iroqda. Yo'q, ahli sunna yutsa tinchlik bo'lardi, o'tta urush bo'lmas edi. Biz ahli sunna val jamoamiz, aytamizki, yo'q, urush qilmaymiz deymiz. Yo'q, bitta urush to'xtamaslik kerak. Nima qilamiz? Shi'alarni o'rnatamiz.
Shiyani qo'yib qo'yib, Shiylarning masjidini portlatib, Ahli Sunnani o'ldirib, xullas bugunga qadar urushning davom etib turishligida, orada IShIDni keltirib chiqarishligi, o'sha jihod da'vosi bilan terror ishlarini amalga oshirayotganlarni u tomonga chaqirish, Shom haqidagi hadislarga urg'u berish, bularning hammasi siyosiy o'yinlar uchun dindan foydalanish xolos. Bu yorqin ko'rinib turgan ahli ziyoli insonlarning ilmlarining aytgan gaplari. Mana shu narsani biz bilib qo'yishimiz kerak. O'zimiz ijtimoiy tarmoqlarda asosan bu joyda o'tirganlar ilm egalari bo'ladigan insonlar odamlarni gapini eshitib ergashib ketmas, odamlarga o'zimizni aqida tushunchalarimizni aytib ergashtirishimiz kerak. To'g'ri ilmiy asosga qura olishimiz kerak. Ana shunda inshaalloh yaxshi manfaatli bo'ladi. Islom ummatini zaif bo'ldi, zaiflashib ketdik degan gaplarga ham ha deb har tomondan urg'u beravermaslik kerak. Yo'q, unaqa emas. Zaifligimiz bor ba'zi sohalarda. E'tibor qaratilmagani uchun, masalan, o'sha bugungi kundagi texnologiya sohalarida orqadamiz. Qurol-yarog'da to'g'ri, butun islom ummati orqada. Lekin oila masalalari, ijtimoiy axloq masalalari, jamiyatdagi o'zaro birdamlik masalalari juda ko'p mavzularda hamon hanuz biz peshvomiz. Islom ummati hanuz boshqa millatlar havas qiladigan dinda. Oila masalasiga butun dunyo hozir musulmonlardan o'rnak olish kerak deyapti. Bu holanki ichimizda oila masalasi dabdara bo'yib turibdi o'zi. Shu darajada bo'lsak ham butun ummatga hozir o'rnakmiz aslida. Yevropa aytayapti, 50-chi yilga borganda Germaniyada musulmonlar 80-90% bo'ladi. Tug'ilish o'zidan. Shu demografiya fanini mutaxassislari xavotir qilyapti. Tug'ilishi o'zi bilan rivojlanib ketadi, musulmon bosib ketadi ham yo'q. Nimaga? Oilani oila masalasida peshvo ekanligimizga dalil. Bitta payg'ambar alayhisolatu vasallamning an-nikohu sunnati degan hadislarga amal qilganimiz sababi shu. Bitta hadisga amal qilganmiz. Endi boshqa hadislarga amal qilsak, o'ylab deganda. Bahs maydonida, fikr maydonida islom ummati hali maydonda yengilgani yo'q. Yengilmaydi. Chunki islom ummatining bahs maydonidagi fikr quroli ilohiy, ilohiy dastur bilan quvvatlangan. Hech qachon yengilmaydi. Islom ummatini tanqid qiladigan bo'laveradi, xato qilding san, sanlar undoqsan, sanlar undoqsan chiqaveradi. Lekin hech qachon sof ma'nodagi islom aqidasi tushunchasi maydonda yengilmaydi. Tarixdan bugunga qadar, bugundan qiyomatga qadar. O'sha la tazalu ta'ifatun min ummati zohirina alal haq la yadurruhum man xolafahum hatta yati amrulloh. Chunki har xil matnlar bor, shu hadisda shu dalolat bor. Ummatimdan bir toifa qiyomatga qadar zohir g'olib holda boradi. Yengilmaydi hech qachon. Zohir degani g'olib degani. Ya? Li zohira ala dini kulli. Boshqa dinlarning hammasini g'olib qilish uchun, zohir qilib, ustun qilish uchun. Islom ummatining fikriy maydonda mag'lubiyati yo'q. Islom ummatining fikriy maydondagi g'olibiyatini hattoki bosib olgan millatlar ham tan olgan. Tarixda bo'lmagan. Mo'g'ullar islom musulmon xalqlarini bosib olib, o'zlari bosib olgan millatni dinini qabul qilgan. Bunaqa narsa bo'lmagan, hech qayerda bo'lmagan. Bitta islomda bor shu. Hamma zolimlar kelib, bosqinchilar kelib bosib olib o'zini dinini tiqishtiradi. Lekin islomning g'alabasi shundan bo'lgan. Shu xulokudan keyingi avlodlar musulmonlashib ketgan. Amir Temur tarixlarini ham bir reja qilib turibman, gapirsak kerak. O'sha joyda ham ko'p to'xtalamiz shunaqa narsalarga. Bir tomoni Mo'g'ulga borib taqaladi Amir Temurni. O'zi sof turklardan, o'zbek qarnidan deyiladi, lekin o'sha Mo'g'ullarni sekin-sekin asta-asta musulmonlashib ketganiga dalolat qiladi. Askariy quvvat, askariy qobiliyat Amir Temurda o'sha Mo'g'ullarning qobiliyatidan o'rganilgan, o'sha davrda Chingizxon ham yer yuzida eng peshvo sarkardalardan bo'lgan. Hulokuy ham shunaqalardan bo'lgan. Demak, buni bilishimiz kerak. Islom ummati hech qachon mag'lub bo'lmaydi. O'sha mag'lub bo'lmasligida haliga aytganimizdek ilohiy unsur bor.
asli millat o'laroq emas, ilohiy unsurning yonida bo'lganligimiz uchun g'olibmiz. Islomning tabiati shu. Biz g'alaba tomonida turishlikni bilib bersak bo'ldi. Zohirdan kuchsiz, quvvatsiz ko'rinsak-da, lekin g'alaba ilohiy Alloh subhanahu va taoloning va'dasida bor. Wal aqibatu lil muttaqin. Taqvo egalariga, iymon egalariga oqibatda g'alaba bo'ladi inshaalloh. Nima so'ng? Assalomu alaykum. Ijtimoiy tarmoqda o'kirang sabab bo'lgan masalan xususida. Qaysi? Ha, mana bo'lgan voqealar to'g'risida 1-2-3 marta o'sha kunlari jonli muloqotlar ham qildik. Bu o'zi kelib turgan, bo'lib turgan hodisalardan hech kim musulmon sifatida uni oqlamaydi. Qilgan holati, qilgan ishi shar'iy dalillarga nisbatan noto'g'ri ish. Misol tariqasida tushuntirmoqchi bo'ldim, men metafora ishlatdim. U mashnaqa deyodi, uni gapidan shu gap kelib chiqib, shu sababdan shu gapni gapirdim deyishga ham aslida islom odobida mumkin emas. Uni boshqa jumla bilan ishlatish kerak edi. O'zi bildinglar nimadan kelib chiqqanligini. U joyda provokatorlar bor. Oilaviy provokator. O'sha Hayot Baxtiyor o'g'li degan profildagi odamni onasidan tortib, akasi-yu, ukasi-yu, opasi-yu hammasi provokatorlar. Sahifasini ko'rsangiz, birorta ijobiy narsani ko'rish yo'q. Ijobiy narsa yo'q, bo'lsa u ham yomon narsa degan tushuncha. Shunaqa provokatorlar. Shar'iy ilm yo'q. Men ham ahli ilmman deydi. Ha, bo'pti, ahli ilmsan, xo'p. Lekin programma bo'yicha ahli ilmman deydi. Kompyuter bo'yicha deydi. Kompyuter bo'yicha ahli ilmligini shar'iy nuqtai nazardagi mavzularga aralashlikka dalil qiladi. Ularning dalili o'sha xotibullayl qorong'ida chiqib olib turib, hul quruq o'tin teradigan odamlar. O'zini haq qilib ko'rsatish uchun dindan foydalanadigan odamlar. Hijob haqida biz himoya qilyapmiz deydi. Opasi behijob xotin shu. O'zini oilasida hijob yo'q. Qanaqasiga bizning musulmon ayollarimizning muqaddas tushunchalariga ular ega bo'lib chiqadi. Ha, ega chiqartirishadi ularni. Bizni oramizdan o'shnaqangi iflos bo'lgan, jamiyatdan umuman ajratib qo'yilgan, mahallasi ham odam demaydi. Mana men javob beraman, borib surishtirsin xohlagan odam. Mahalla bezigan odamlar bo'ladi shularda. Shular provokatsiya qilyapti. Payg'ambar alayhissalotu vasallamni haqorat qilayotgan jirkanch aqida tushunchasida birovning tushunchasini hurmat qilmaydigan troll profillar tiqilayotibdi. Ochiq profillar ham bor. Ateistlarning guruhlari bor aloqada. Kanallari bor. Payg'ambar alayhissalotu vasallamni haqorat qilib o'tirishadi. Yevropada, Turkiyada, Angliyada, Fransiyada karikaturalarni, ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda olib o'zbekchaga tarjima qilib tarqatishadi. Shu kungacha hech kim hech bunaqa osmon ko'targani yo'q. Bu ayol rasmiy doirada ishlayapti, davlatga aloqador ayol. Foydalanib qolish kerakmi, foydalanib qolish kerak. Ur deyapti-da. Uni oqla, hech kim oqlamayapti uni. O, bo'ldi, ko'rib turibsiz, to'ppa to'g'ri, noto'g'ri unga ham aytdik. Noto'g'ri dedik deyapti biz ahli ilmlarimiz. U kelib ham u asli kelib turib hammasini tushuntirib bermoqchi edi. O'sha uzr so'rayotgan. Tushuntirib bersang yana gapingdan bular jimbizlab oladi-da, uzib olib yana qaynayveradi. Sen uzringni so'ra, kechirim so'ra dedi. U hayajonlanib kechirim so'radi, shundan ham topishdi baribir. Ya, u kechirim so'ramadi, uni yuragidan so'ramadi deyapti. Uni yuragini qatnay ko'rishyapti lekin. Masalan uchinda Payg'ambar alayhissalotu vasallam Usama ibn Zaydni nima dedilar? Sen uni qalbini yorib ko'rdingmi dedilar? Bu bir. Rasulullohni haqorat qilgan u, kechirimni Rasulullohdan so'rash kerak edi. Barcha ulamolar uni qatlini vojib degan. Agar u qasddan haqorat qilgan bo'lsa-da. U aytayaptiki, anuni gapini u aytayapti anu, Hayot Baxtiyor o'g'li. Nima deyapti? Ikki xotinlilikka qarshi chiqqanlar sutaklar deyapti. Xotin quli deyapti. Ikkita xotinlilikka rozi bo'lgan, rozi bo'lmagan xotinlar shallaqlar deyapti. Shu matnni olsangiz, Payg'ambar alayhissalotu vasallamni hayotlariga tikilsangiz, Rasulullohni haqorat qilyapti-ku bu. Hayot Baxtiyor o'g'li haqorat qilyaptimi? Aslida u haqorat qilyapti.
Payg'ambar alayhissalom Ali radhiyallohu anhu ni Fatimaning ustiga Abu Jahlning qizini olaman deganlarida yo'q deganlar, qarshi chiqqanlar. To'g'ri, Allohning dushmanining qizi Allohning rasulining qizi bilan bitta to'shakda jamlanmaydi. Ya'ni bitta nikohda jamlanmaydi deganlar, to'ppa to'g'ri buni illati shu. Lekin Payg'ambar alayhissalotu vasallamning bu gaplaridan keyin unda men birorta musulmonning qizini olaman deb Ali tashabbus qilmagan. Chunki faqat shunga chegaralangan masjidida holat. Meni jigarga o'sham degandilar Fatimani. Buni bunga ustiga xotin olma deganlar. Va holanki Alini bilamasa, xotinga qanaqa qiziq bo'lganlar. Juda sir shahvatli odam bo'lganman deganlar. Hattoki hadislari bor, rivoyatlari bor. Fatima onamiz o'tganlaridan keyin hech to'xtamaganlar. Nikohlari 4tagacha bo'lgan. Nechta farzand ko'rganlar. Xo'p, ikki xotinlikka qarshi chiqqan xotin quli sutak deb gapirayotgan Baxtiyor hayot, u hayot Baxtiyor o'g'li. U Rasulullohni haqorat qilmayaptimi? Bu gapi bilan. Shuna dedim deyapti uni xotin. Unga aytyapmizki, biz noto'g'ri aytgansiz. Noto'g'ri aytgan, noto'g'ri aytibman, uzr deyapti. Noto'g'ri aytibman, uzr, men Rasulullohni haqorat qilmoqchi emasman, qilmadim o'tdi deyapti. Lekin u noto'g'ri, biz uni hech qachon oqlamaymiz. Bu keyin e'tibor bersanglar, ana bolani sekin bekitib qo'yishdi hozir. Yo'q. Indamay turibdi hozir. Asosan urug'i buyap. Hozir endi ozodligi bormi, BBC'si bormi chiqadi, hamma yo'lda boshlashadi. Chunki buni ko'tarish kerak. Hozir endi unga tahdid o'ldirish kerak, so'yish kerak, troll profillar bilan ko'zini o'yib olish kerak, unda qilishga yozib yotibdi hammasi. Lekin birorta yuzligi yo'q shu ishni qilayotganlarni. Abdurrohim Shoshiy degani bor, din dushmani. Orqasida din dushmani o'tiribdi. Buni qilayotgan ishlarni isbotladik biz. Isboti bilan aytyapmiz. Dalilni o'zi bilan islomga amal qilyapman deyish noto'g'ri. Qur'onda oyat bor, faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum degan. Cherkovga borib mana nasroyni o'ldirish kerak desa, oyatga amal qilgan bo'ladimi? Yo'q, oyatning, u oyatning sababi nuzuli bor, joyi bor, o'rni bor, vaziyati bor. Oyat dalil qilyapti deb hamma odam uning gapiga ishonib ketaverish to'g'ri emas. Jinoyatning eng jazo qo'llash kerak bo'lgan o'rni hayot Baxtiyor o'rni aslida. Shar'iy nuqtai nazardan ularga jazo qo'llanilsa edi, bunga o'xshagan fitnalar musulmonlar orasida tarqalmas edi. Endi bularning ishi bitta bo'lmas. Rahmatli Anvar Qorako o'lganda Rayhon o'ldi deb xursand xushxabar tarqatdi shular. Masxara qilishib. Eshak imom deb yozishdi shu kishini. Rahmatulloh domlani la'natulloh domla deb yozyapti. Xo'p, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni so'kkanlarning kofir bo'lganligi to'g'risidagi oyat, Tavba surasidagi oyata, la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum, to'g'rimi? Iymon keltirgandan keyin kofir bo'ldinglar degan oyat. Rasulullohga tegishli kim haqorat qilsa, shu oyatga tushadi deyapti. Lekin rasulihidan oldin ayatihi ham bor u. To'g'rimi? Allohning oyatlarini ham haqorat qilganlar shunga tushadimi? Allohni haqorat qilganlar ham shunga tushadimi? Tushadi. Bu joyda ma'no, mavzu diniy matnlardan foydalanib musulmonlarni hayajonga keltirish. Diniy maqsad yo'q. Savob maqsad yo'q. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning muhabbatlaridan foydalanib odamlarni jinoyatga targ'ib qilish. Jinoyat bo'lsa musulmonlar yana zarbaga uchrasa. Yana xato bo'lsa yana musulmonlar provokatsiyaga uchsa. Shuni ko'zlashyapti. Isbotlashdi provokatorlar, troll profillar, troll armiyalar ishga tushganligini. Bir xil yozuv bilan Twitterda minglab o'ldirish kerak, yo'qotish kerak, ishdan olish kerak qilishyapti. Nima ish bu? Bu siyosiy o'yin bu. Bu siyosiy o'yinning ichkaridagi fohishalari bular. Hayot Baxtiyor o'g'li oilasi bilan shunaqa. Men gapimga javob beraman. Nega shunday chora ko'rilmaydi? Chora ko'rish kerak, biz ham hayronmiz. Chora ko'rishlik uchun bularga qonuniy asosda xuddi bu Nargizaning ustidan qonuniy asosda harakat qilgan singari ularning ustidan qonuniy asosda harakat qiladigan advokatlar harakat qilish kerak aslida. Moddiy manfaati bor o'shalarning. Birinchidan nafrati bor. Hayotda qo'qilgan odamlar.
o'sha hayot baxtiyor o'g'li tul. Yoshi necha kirgan bilmayman. Uni akasi muammo, problema, hali psixologik travmasi bor. Hayotdan norozi odamlar, hayotdan kaltaklangan odamlar, ya'ni hayoti yaxshi emas odamlar. Oila, qiz, hammasi shunaqa. O'rganib ko'ring, men buni shaxsiyat sifatida aytmayapman, o'rganib ko'ring. Bor vaziyat, holatdagi bor vaziyat. O'shaning alamini, o'shaning nafratini, ichidagi fasodini musulmonlardan olish uchun o'tirgan odamlar. Yozyapti o'zi. Sekin tegib ketsa urdi deb yotib olish kerak deyapti. Sansirab gapirsa haqorat qildi deb yozish kerak deyapti. Shunaqa odamlar. Osmondan keldi, Anvar Qorakan o'g'li telefon qilsa, lekin oldi misol uchun. Problema bo'lsa onasini yetalab oladi. Shularni biz islom haqidagi gaplarini zo'r gapiryapti deyishimiz noto'g'ri. Odamga hissiy gaplar yoqadi. Hozir men sizni rassa hayajonlantirib, yig'latib kuldirishim mumkin. Sizga yoqadi. Lekin foydasi yo'q gaplar. Musulmon odam aqlni ishlatadi. Aql. U orqada qolib ketib, qalbidagi narsa bilan ketib qolavermaydi inson. Iymonga tegishli, hissiyotga tegishli gaplarning deyarli barchasi oxiratga tegishli ular. Dunyoda yasharkanmiz, dunyoning sababiy dunyo qoidalariga amal qilishga majburmiz. Buni payg'ambar alayhissalom ham shu ishni qilganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning siyratlarini o'qing. Fiqhus sira degan kitob bor, Butining kitoblari bor, Muhammad G'azoliyning kitoblari bor. O'qing shuni. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sirat manhalasida har doim jamiyatning holatining e'tiborini nazarga olganlar. Mana bu ishni qilsam bunaqa bo'ladi. Mana buni qilsak bunaqa bo'ladi deganlar. Urush bo'lsa sovut kiyganlar. Jang joy tanlash kerak bo'lsa sahobalardan so'raganlar. O'zlari ilohiy vahiyning sohibi. Alloh taolodan vahiy olib turgan zot. Badrda qatqa tushaylik, aytinglar deganlar. Sahobalar gapga kirganlar. Hamma vaziyatda Makka mukarramaga fath uchun kelyotganda hamma yo'lni bekitganlar. Sir. Ular bilmasin, tayyorgarlik qilmasin, to'satdan boraylik. Ha? Abu Balta'a odam jo'natganda vahiy kelgan, Alloh taolo ogohlantirgan, to'xtatgan, ushlaganlar. Ka'ba muazzamani buzib qaytadan qurishlikni xohladim, lekin seni qavming qarshi chiqishligi, inkor qilishligi uchun qilmadim deganlar oshonamizga. Ka'bani buzib, orqadagi xatimni tekislab, eshigini pastga qilib tushirib qo'ymoqchi bo'lganlar. Yerdan kiradigan qilib. Bilasiz, hozir u odam bo'yidan baland eshik. Deganlar. Hadba yurish bor-ku. Nima uchun hadba yurganlar? Sunnat, to'g'rimi? O'sha ani odamlarga musulmonlar Madinaga borib zaiflashib ketibdi demasin uchun ular ko'rinadigan joyda hadbaga buyurganlar. Odamlarning ko'ziga qilganlarmi shuni? Siyosiy anaqami, harakatmi, urinishmi? Ya'ni odamlarga strategiyami, strategiya. Xo'p, bu strategiyani amal qilishimiz kerakmi, qilish kerak. Qachongacha aldanamiz? Shu kungacha aldanganmiz biz. Shu kungacha. O'sha O'zbekistondagi bo'lgan ba'zi musulmonlar tomonidan bizning birodarlarimiz aslida to'ppa-to'g'ri. Lekin ularning qilgan xatolari, ularning qilgan hayajonlariga butun boshli ummat javob berishlikka qachongacha? Sen Alloh uchun qilmaysanmi deyapti. Ana nima yozyapti bizga? Bizga yozyapti. Men madaniy suratda aytayapman. Xo'p, sen shunaqa deyapsan. Kel, yuzma-yuz o'tiraylik. Men bor odamman. Bor. Kel, o'tiraylik. Meni xatoim bo'lsa, ayt, men qabul qilaman. Uni unaqa tosh odam emas, men xato bo'lsa, ayt, qabul qilaman, chunki men ham jannatdan umidim bor, jahannamdan qo'rqinchim bor meni ham. Xato qilib ketaveradigan odam emasman. Kel, dalil bilan isbotla. Desam, erkak emassan sen deb. Bu gapni kela olmaydigan odam aytyapti. E'tibor beryapsizmi? Haligi o'zi ro'mol o'ramagan, men ro'mol himoyasidaman degan odamga o'xshagandi. O'zi kela olmayapti. Qanday qilib kela olmaydigan odam menga erkak emasdan deydi. Bu provokatsiya. E'tibor bermaslik kerak. O'shanga men o'zimdan chiqqan bir qoida, innal asla fil ashya al ibaha degan qoida bor. Buni mana trollarga nisbatan
aslida trollar din düşmanı deb qarash kerak. Qachon ularning haqiqatda musulmon ekanligi isbot bo'lsa, ha musulmon ekan deyish kerak. Trollardagi asl qoida din düşmanı ular. Shunaqa deb e'tibor qaratishimiz kerak. Ularning gapi, yozgan gaplarining hammasi islom uchun din haliga tashvishdagi odamlar emas. O'sha Abdurahmon Shoshiymi? Din düşmanı shu. Aniq din düşmanı. Uni yahudiy desangiz ham, kofir desangiz ham bo'laveradi, chunki yo'q profili. Dindan foydalanib musulmonlarni provokatsiya qilyapti. Musulmonlarga jamoaviy sifatida zarar berish uchun harakat qilyapti. Urinyapti. Bundan bu yo'lda dindan foydalanyapti. Shuni bilib qo'yishimiz kerak. Butun dunyoda bor trolling shtatlari bor. Katta-katta kuchli davlatlarda saylov arafalarida ishga tushadi bular. Odamlarning fikrlarini burish, chalg'itish, odamlarni bir tomonga yo'naltirish. Mana bizni bitta gap bilan bilib oldi nima qilsa bo'lishligini. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni haqorat qilsa, bu ummat chidamas ekan, ko'tarilar ekan. Boshlashyapti. Orqasidan bu tangrichilik da'vosini qilib yurganlar bor. Bular qasddan endi ataylab haqorat qilyapti. Shunga endi harakat yo'l qilishyapti. Nima? Musulmonlar xato qilsin, jinoyatga qo'l ursin. Musulmonlar ko'karmasin. Musulmonlar sof madaniy suhbatdan foydalanmasin. Doim ular terror degan nomga tamg'a bo'lsin. Shunaqa urushish urinish bor. Buni oldini olish uchun biz qo'limizdan kelgan jasoratni, shijoatni qilishimiz kerak. Ilmiy ma'noda, ma'rifiy, madaniy ma'noda biz qo'limizdan kelgancha maydonni bo'sh qo'ymasligimiz kerak. Bo'sh qo'ysangiz shu ahvol bo'ladi. Xo'p. Yana nima savol? Haligi ma'noda u o'ylaganki, sen shunaqa deyapsan, onamiz deyapti-ku u yozayotganda. Sen o'sha ikki xotinlilikka qarshi chiqqanlar, xotin quli so'tak deyapsan-a? Ha. Bo'lmasa payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunaqami demoqchi bo'lgan. Lekin qovun tushirgan. Noto'g'ri. Bu anaqa emas-da, shar'iy nuqtai nazardan payg'ambar alayhi salatu vasallamni haqorat qilgan odam kofir bo'ladi. Bu ijmo emas. Ya'ni hamma aytgan, ya'ni kofirligida ijmo bor, qatlida ijmo yo'q. Hanafi bilan Malikiylarda qatl qilmaydi, tavbaga uni yuzta tavba deydi, tavbaga chaqiriladi deyiladi. Tavbasi undan bu fiqhiy tomonga kirilmaydi. Ya'ni bunda qatl masalasiga tegishli ma'nolarda ixtilof bor. Fuqaholar har turli yo'llarga kirib aytishgan. Lekin farazan o'sha hukm ijro qilinish kerak deganda ham uni ijrosini kim qiladi deganda ittifoq bor. Sulton qiladi. Sulton yo'q, hozir hech kimning haqqi yo'q borib bu narsani qilishlikka. Kim qilsa bog'iy bo'ladi. Hozir kim o'zidan o'zi chiqib musulmonlarning nomidan men Rasulullohni himoya qilyapman deb bir u nargisani qo'yavering, boshqa kim bo'lsa ham Rasulullohni so'xti deb o'ldirsa bog'iy bo'ladi, ummatning maslahatiga zid ish qilgan bo'ladi. Chunki uning orqasidan nima kelib chiqishligini bilamiz-da. U dinga qarshi, siyosatga qarshi degan gaplar ko'pincha bo'rttiriladigan gaplar. Bu degani O'zbekistonda yoki boshqa joylarda hamma yo'q omon-omon, bahor keldi, gul ochildi emas. Muammo problemalar bor. Lekin bitta bizda emas-da. Bu problemalar hamma dunyoning hamma joyida bor. Hamma joyida bu problema bor. Fransiyada bor. Amerikada bor. Shvetsiyada bor. Gollandiyada bor. Diniy hissiyotga tegadigan holatlar bor. Men oldin ham misol keltirdim. Shvetsiyada o'qiyapti misol uchun, yoki Amerikada o'qiyapti. Maktabda jinsiy madaniyat degan fan bor ularda. O'sha 9, 10, 11, 12 yoshli qizlar bolalarga jinsiy madaniyatni fan qilib o'rgatadi. Domlalari kirib o'rgatadi. Yolong'och haykallarni ko'rsatib o'rgatadi shuni. To'g'ri keladimi dinimizga? Birinchidan yo'q. Diniy madaniyat, jinsiy madaniyatni ota-ona axloq-odob bilan o'zi joyida o'rgatadi. Bu bir. Ikkinchidan, jinsiy madaniyatda jinsiy erkinlikni ta'lim beradi.
Amerika'da şu, cinsi erkinlik, haklasan erkek, haklasan ayol bol deydi. Senin hukukun deydi. Bolanın fikrini buzadı. Bola o Müslümanlar, hemen Müslümanların içinde yaşayacakını yok. Özbekistan'da ne gibi buna kabul şey yaptı? O yesler, iştanı yoklar, tızası yırtıkı kurmayınlar. Bizi tızamız yırtık doğru, lakin biz zato iştanımız var bizde. Sizlerde yok iştan. Sizler hicalat kılıp, yüzüler kızarıp, çekerada turuş inerler. İslam ümmetinin içindeki muammağını bize koyu verirler. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bugünkü kadar bu muammalar yeçim topu geldi. Bu yem yeçim topadı. Bu Romal meselesi, başka mesela yeçim topadı inşallah. Hala etkerinde küçsüz bulup, buluşu mümkün değil ki mağlup olmayıydı. Hiç kaçan. Uşa bala gelip, üyüge gelip, ata anası ki ben uşa transgender bu mahçımen. Yani cinsimi özgürtirmek için ben deyse, ota ananın aralışki hakkı yok. Aralışsa, okuduğusu örgütledi onu. 911'e telefon kılasan, biz boramız, hal kılamız dedi. Ota ana hakkı yok borası. Biz de şuna kan, ne kalmaz o? Cizke ne yapsın, nafratla ne yapsın şundan? Bu işte yaşa yaptı o şey, trak mini yürüyen o şey, Amerika'daki kuruklar. O şeyin içi de yaşa yaptı. O zara sohbetleri de ayeti yaptı birbirine. Benim babam Özbek dilini işten çıkarıp koydu. İkinci avlat ondan, üçüncü avlat dinden yüz uğur yaptı Amerika'da. Uzun içti gapir yaptı. Hop şu problemini yiğitsen, ne kadar Özbekistanlı gapirin? Ne kadar hakkın var, sen kimsen sen? Özbekistanlı gapirgen adam kelip yaşasın içinde. Bu anı bu Parpiyev'de geliyem. Kaçıp çıkıp gitip, teşkardan çıkarıp Özbekistanlı karara yatıptı. Düşmanlarının aldığı. Düşman bu. Ama onunla bir ahbarat vasiteler. Oylu gölü yetkililer umumun başka adamlarını aladı oylayın. Uşalarga bizni içimizdeki narsalarını kupırtırıp veriyor. Sakal, 3000 tane adamın sakalını kırdı. Sakalda tutup ben bıraktırmasın diye yaptım. Yalgan ki, yalgan ki. O yüzden 3. devletten başbanı alış için dinden faydalarını yaptı. Başka yapıyor. Halis bugün bu sen yapıyor. Ne kadar sen Müslümanları bana da imamlarını hakaret kılın. Ben işi işteyim. Yani şey, bugün işte uçup ulamalar bu Özbekistan'ın içi de ahli ilimler gelişip bu halkını oy tuhtaylar motoru bana narsa delilleri var bu koyular biz başka katta katta işlerinin belige balığa uğraslar doğru mu az deyişti hemen bir sakin olsa şart çıktırıp İlham Kinetiyatrını rejissorunu Rasulullah'ın hakaret kılıp tiyatr kılgın için öldür yani 2007 yılda. Haflilikin öldürüşü mümkün deyip adamları gibi bizin zip yaptı. Bu şey Parpiyev de yani. Doğru mu şu? Kana ümmetinin manfaatı bunda? Kana ümmetinin şeriatinin maksadı gibi yöneldi yani? Ben bu bilen onların kafir murtad demeyim ben. Bu ne diyeyim ben? Özü bilmeyen işe aralaşış bu. Rast şuna kadar muammalarını yaşasan mı? Tur masjidde adamları gibi talim verirdi. Kulinge bu dini idare imkaniyet verip koydu. Ha? Katta katta masalalarını yetip yetkazı hiç ders kılıçlık ki imkaniyetin barıdı. İktidarı yetmedi mi? Nedir bu oldu? Kim midir yapıya eldendi mi? İçimizden çıkıp özümüzü karalı yaptı. Bizi birbirimizde bal boru yaptı. Notu ben işin arsalaki biraz keskirrak yapamam ben. Ben de senzura yok yani. Hata bulsa, şer'i noktaya nazardan. Hata bo'lsa qabul qilaman. Oyat, hadis, ahli sunnaning, salaf ulamolarining fikri bilan quvvatlangan gap meni shaxsiy fikrim emas. Ulamolar aytadi, bil ittifoq. Har bir zamonning, har bir makonning ahli ilmlaridan o'sha makon muammolarini so'raladi. Chunki zamon o'tishi bilan fatvolar o'zgaradi. Abbosiylar davrida qora kiyim qimmatbaho hisoblangan bo'lsa, Ayyubiylar davriga kelib qimmat qora kiyim nuqson hisoblangan. Nimaga? Bu fatvo o'zgargan. Fiqh kitoblarida Abbosiylar davrini o'qisangiz, tikuvchiga material bersangiz, qoraga bo'yab qo'ygan bo'lsa, sizdan so'ramasdan, u materialni bahosini oshirib qo'ygan bo'ladi. Siz pul to'laysiz. Keyingi davrda qora kiyim nuqson bo'lganligi uchun
materialni qoraga bo'yab qo'ygan bo'lsa, u to'lab beradi. Ikki xil fatvo bir uriga qarshimi? Nimaga? Zamon o'tishi bilan fatvo o'zgaryapti. Makon o'zgarishi bilan fatvo o'zgaradi. Shundoq ekan, bunaqangi global mavzularda biz ittifoq kelishishimiz kerak bo'lgan narsalarda kelishamiz. Payg'ambar alayhissalomni haqorat qilish kufur. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni ginamas, imomlarni haqorat qilish shu kufurning yonida zikr qilinadi. Nafaqat Rasulullohni, Hazrati Iso alayhissalomni haqorat qilish ham kufur. Musa alayhissalom masxara qilish ham kufur. Bularni hammasida ijmo bo'lamiz. Lekin hodisaning natijasi, muhtavosi, umumiy xulosasiga o'tirkiyaga o'tirib olib gapirishga haqqi yo'q. Hech kimning haqqi yo'q. Uni undoq qilish kerak, buni undoq qilish kerak. Sen o'zing o'tirgan joyingdagi ishni qil. Turkiyada pasport olyapti xotin kishi. Erkak kishi o'zini xotin qilib pasport olyapti. Turkiya fuqarosiman, erkakman deb. Xotinman. Diva degani bor. Bor, o'shalarni to'g'rila, yashayotgan joyingni to'g'rilasan. Gezi parkiga chiqsa, Gezi park degan joy bor. Ateistlarning eng katta o'sha qaynagan joyi. O'sha yerda Rasulullohni haqorat qilayotganlar tiqilib yotibdi. Ateistlar darnagi bor Turkiyada. Ateistlarning alohida jamiyati bor, davlatdan ro'yxatdan o'tgan. Bizda ateistik tuzum, ateistik fikr taqiqlanadi. Ateist burchaklari to'xtatilgan. Mustaqil bo'lgandan keyin eng katta qarorlardan bittasi bo'lgan. Shundoq ekan, solishtirishlikda haligi chiroyli o'xshatish bor. Futbolda ikkita tomonda varata bo'ladi-da. To'g'rimi? Bular bizga varata qo'yib qo'yib, faqat bizga tepyapti-da. Bu tepa urgandan keyin 1 yil to'sasiz, 2 yil to'sasiz, bir kun gol bo'ladi-da. O'shani mo'jallayapti bular. Lekin gol ura olgani yo'q haligacha-yu. Biz demoqchi bo'lganim, bunaqa mavzularda ularning haqqi yo'q. Bizning vazifamiz. Yana bir ma'noda biz o'zimizni ma'lumot qilishimiz kerak. Haqiqatda biz ham susmiz. Aktiv emasmiz. Ya'ni hozirlarda aktiv bo'linglar degan ma'noda ilmdan to'sishlikka anaqam yo'q. Ilm o'qinglar. Kunlik vazifani qilinglar, lekin bo'sh bo'lgan paytida ijtimoiy tarmoqlarga maqolalar, yangiliklar, fikriy tushunchalar, aqida masalalarida, bunga o'xshagan fitnalarda bitta odamni, ikkita odamni bo'lsa ham to'g'ri yo'lga chaqirib, "Voy, hissiyotga berilma, u uka yoki birodar, to'g'ri tur" deyish dinga xizmat shu. Bugungi kunning jihodi shu. Al-mujahidu fi sabilillah shu odamlar. Imom Ahmad ibn Hanbal davrlarida Mu'tazilalar davlat miqyosiga chiqqan. Bilasizlar? Davlat sistemasini qo'lga olgan odamlar. Birinchi qiladigan ishi ahli sunnaning aqidasini, tushunchalarini sindirish uchun ulamolarni chaqirib, hammasini bosim o'tkazgan, repressiya qilgan. Ko'plari qochib, so'z o'yini qilib chiqib ketgan. Imom Ahmad ibn Hanbal yo'q deganlar. Chunki bu kishini so'z o'yini qilib chiqib ketishlari keyingi avlod uchun gap o'yiniga sabab bo'lishi mumkin edi. Yo'q dedilar, yo'q, Qur'on mahluq emas dedilar. Shu kishining gaplari bor. Musulmonlikka alhamdulillah deyiladi, lekin bu zavrda ahli sunnalikka alhamdulillah deyish kerak deganlar. Musulmonlik alhamdulillah, lekin ahli sunna bo'lganimizga alhamdulillah deyish kerak. Bu nima? Ahli sunna ekanligimizga shukr keltirishimiz kerak deyapmi? Shukr shartlari nima? Alloh bergan ne'matni Alloh buyurgan yo'lga saqlashimiz kerak. Ahli sunnaning aqida, tushuncha, e'tiqodini o'rganib o'rgatishimiz kerak. Shunda inshaalloh yaxshi bo'ladi. Vaqtingni olib qo'ydim. Hozir bizda savdoga yetib chiqqanda, o'zi Toshkentga savdoga misol uchun o'shalardan keldim. Aslida o'zi qo'pol qilayotganda bemalol yuraveradi. Endi shuni nikoh qila olaman deyapti. Lekin uzoq boshqalardan eshitsangiz, hali boya qizga aytadiki, san bilan 5 yillik mashq boshlaganda bo'lib turguncha nikohlanaman. Undan keyin rozi bo'lsam ketaman, ketasan. Endi u nikohlan olmoqchi bo'lgan domlasiga aytadiki, bor, yo biz umrboqiy nikoh qilmoqchimiz. Deydi-da, domla bechora oxiriga qarasa, nikohlab qo'ygisi keladi. Lekin surishtirsa, u ahvol. Lekin bu bola
asıl niyeti her yeri. Bu asıl niyeti var, bol ögenden de iki halat için yok geldi. Asıl kedi. Asıl niyeti nikahlar bu iş geldi, yok ki nikahlar ise kovu yaptı, ikinci bunu nikahlar koyuyor. Bunun hoşçakalın vaziyetlerde 5-6 yıl hukum, yani 5-6 yıl vakıya yüzüge çıkardı. Birinciden köp hatırlılık mavzusu. Köp hatırlılık mavzusu targhib mavzusu emas. Yani adamlarını targhib kıladigan, kelilerde cemaat olup, cuma hutubalarda adamlarla köp hatırlılığını targhib kıladigan halat emas. Halat buluşu mümkün, kaçan ki cemiyet, şunaqa muamma kirib qoldi ki, hatırlar köpeyip gitti, uylanması bu meydigen bütün müftiyat, qaziyatlar masalaning yechimi shunda. Endi buni gapiramiz desa, maslahat bilan qilinadigan ish. Bundan boshqa paytda tormiz berib turiladi. Ey, bo'lmaydi, u ehtiyot bo'lgin. Fa vahida degan Alloh taolo fa vujubni dalolat qiladi. Ya'ni valan tastatiu an ta'dilu baynan nisa'i walau harastum oyati. Ba'zilar o'sha ko'p xotinlilikni nasib qilgan bu oyat deydi. Çünkü Kur'an'da yukarıda fa in khiftum alla ta'dilu deyip durdu Allah Ta'ala. Adalet kıla olmazlıktan korksaynlar fa vahide bittegi ülenilir deyipti. Vacibin delalet kıladı ben için. Adaletsizlikten korksa. Ayetin devamında Nisa'nın ahırıda ve len testeti'u en ta'dilu beynen nisa'i ve lev harastum deyipti. Şu kulasını çıkarken bazı olmalı. Agar astoydil harakat qilsanglar ham ayollar o'rtasida adolat qila olmaysizlar. Adolat qila olmaganingizdan keyin favohida bo'ladi demoqchi degan ulamolar. Lekin biz sunnatga qaraymiz. Payg'ambar alayhi salatu vasallam sunnatda to'rt xotinlilik odamlarni qo'yib yubor demaganlar. 5 ta xotinlilikni bitta taloq qil, 4 ta qolsin deganlar va o'zlari duolarida Allohim men sen buyurgan adolatni amalga oshirdim. Lekin o'zim toqatim yetmagan adolatdan senga istig'for aytaman deganlar. Ya'ni qalb adolati u. Valav harastumdan murod muhabbatda adolat qilib bo'lmaydi. Bittasini yaxshi ko'rasizlar, iloji yo'q. U bor, payg'ambar aleyhissalom oyishamizni yaxshi ko'radilar. Lekin aytmaysiz. Qaysi birini yaxshi ko'rganingizni, chunki fitna bo'ladi. Demak shu, ko'p xotinlilik mavzusida iloji boricha o'y ehtiyot bo'l deyiladi. Diniy idora ham shunga ikkinchi xotinlikka nikoh o'qimalaring deyapti imomlarga. Nimaga tormiz berib turishganlar? Lekin ommatan buni jinoyat deb hech kimni ta'qib qilyotgani yo'q. Sharoiti ko'targan, turli xil sabablar bilan qilib yurganlar bor. Bor. Buzilib ketayotganlarni nima deyiladi? Ya'ni oilasi buzilib eplolmayotganlarni sen eplolmayapsan. Shariatda ruxsat bor deyilaveradi. Bu to'g'ri. Endi bu mavzuni shu tomonidan qarash kerak. Ikkinchi tomoni ko'p xotinlilikka shariat ijod qilmagan ko'p xotinlilikni. Islom ijod qilmagan. Odamlar ilgari yakka xotinda yashab yurgan, u islom kelib to'rtta xotinga ruxsat berdi degan gap yo'q. Ayollarga buni tushuntirish kerak. Ayollar islom deganda, musulmon deganda ikkita xotin oladi deganda islom mana shu tomonini ushlab olgansan. Yo'q, islom bu tarafni ushlab olmagan. Islom ham bermaydi, yashamaydi ham. Muallaqa tashab qo'yadi. Osiltirib qo'yadi, yotaveradi. Mana shu zulmlarni oldini olish uchun shariat to'rtta dedi, muallaqa qilmagin dedi. Eplasang shu, eplamasang bu dedi. Shariat demak buni ijod qilmadi. Bor vaziyatda kelib chiqib mu'tadillashdi va adolatni shart qilib qo'ydi. Adolat qiyinligini aytib qo'ydi. Ikkita xotinlilik bu fazilat, o targ'ib. Bunga o'rdin berish kerak emas, ikkita xotinlilikka rahim qilish kerak degan gap yuzaga chiqardi. Unga tegma, unga iloji bo'lsa yordam ber degan. Turli xil latifalar, latoiflar bor. To'rtta xotinni olib yashayman degan odam to'rtta kampirni boqaman degani u qaraganda. O'sha abadiy hayotni o'ylash kerak o'zi aslida. Bugun uylanib olib ketdim emas. Shu agar muvaqqat bo'lsa diyonatan harom bo'ladi. Diyonatan. Hukmlar ikki xil bilamiz. Diyonatan bor, qazoan bor. Qazoan imom bir kishini nikohlab qo'yibsa, holatiga qaraydi. U bekitib, gapni bekitib, uch taloq qilgan, misol uchun. Yo men bir taloq qildim desa, imom qaraydi, bir taloq qildim deyapti, deyib nikohlab qo'yaveradi.
qazoan nikoh nikoh bo'laveradi, diyonatan u javob beradi. Tushundingizmi? Ana u odam ham shu. Qazoan aldab mashnaqaydi desa, vijdoniga havola. Shariatda bir odamning taftishi orqasidan tekshirib yurishlikka boshqa odam mas'ul emas. Illa kiroman katibayn bor. Ha? Ya'lamuna ma taf'alun. Nima qilganimizni bilib yozib turibdi. Ularning oldida javob beramiz. Biz taftish qila olmaymiz. Ertaga borib nima niyat qildi, nima maqsad qildi, uni biz bilmaymiz. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun ati. Og'zimizdan chiqqan gap yozilyapti. Endi u farishtalar zohirni yozadi. Qalbimizni hech kim bilmaydi. Uni Alloh biladi. O'zi hisob qiladi. Musulmon odam, vijdonli inson dahridan farqi shu. Dahri ateist, xudosiz, unda mas'uliyat bo'lmaydi. U bir ishni qilsa savob umidi, insoniy tushuncha emas u. Tabiiy inson sifatida yaratilgan bir maxluq sifatida amal qiladi. Uni ham o'zini tushunchasi bor. Lekin biz undan farqli o'laroq qilayotgan ishimizdan ertaga muroqabaga boramiz. Alloh subhanahu va taoloning huzurida ro'barosida tikka turamiz. Tiz cho'kkan holda turamiz. O'sha kundagi hisob kitobni bilishimiz kerak. O'shanga ko'ra niyatimizni isloq qilishimiz kerak. Zohirga ko'ra nikoh nikoh, diyonatan muvaqqatni vaqt reja qilayotgan bo'lsa, gunohkor bo'ladi. Ya'ni harom ishni qilayotgan. Bo'ladi. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astag'firuk va atubu ilayk. Va akhiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Xo'p, bizni ilmiy lajna guruhimiz bor. Hozir men hatto tashabbus qilib turgan ba'zi guruhlar bilan xatm Qur'on qilganmiz. O'tgan chorshanbada boshladik, bugungi chorshanbaga mana tugadi. Birinchi xatmni ustozimiz rahmatli Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning ruhlariga bag'ishlamoqchimiz. Xususan shu dargohda o'tgan ulamolarimizni ruhlariga bag'ishlab qilmoqchimiz. Bir qorilarimizdan birlari xatm Qur'on qilib qo'yishsak, ya'ni xatm sag'ir qilaylik, keyin duo qilamiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم احمنا بالقرآن العظيم وجعله لنا إماما ونورا ورحمة اللهم ذكرنا منهما نسينا وعلمنا منهما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار وجعله لنا ولا تجعل علينا حجة يا رب العالمين اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه منا هدية إلى روح نبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح جميع أساتذتنا وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رحمتك يا رحمة السلام عليكم رحمة